Assalomu alaykum, shou biznes olami kanalimizga xush kelibsiz. Avvalambor sevimli aktrisamiz Asal Shodiyevani onalik baxtiga muyassar etganligi bilan tabriklaymiz. Asal Shodiyeva o'zining Instagram sahifasida ilk marotaba o'g'li Muhammad Yusufning fotosuratini joyladi va shunday so'zlarni yozib qoldirdi. Yusuf o'g'lim, xush kelibsiz. Ilohim dadangizga o'xshang. Kanalimiz nomidan san'atkorlar oilasiga yana bir yangi mehmon kirib kelgani bilan muborakbod etamiz. Ilohim Muhammad Yusuf sog'-salomat katta yigit bo'lsin. Ota-onasidek aqlli, solih farzand bo'lib ulg'aysin. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting.